Menga qara o'g'lim. Mana shundaylardan bir ana naryoqda ham bor. Bir 30 tacha yetadi. Hozir men belgilab chiqqanlarimni kesib, ag'darib, po'slog'ini shilib qo'y. Keyin bir chekkaga taxlab qo'yasan. Ha. Ana u eski tomni buzib, o'rnini tekislab qo'yasan. Bitta mashina topib 6-7 mashina tosh tashiysan. 2 tonna sement. 4 hakel 5000 g'isht. Xo'sh. 4000 dan ortiq xom g'isht ham quyasan. Ha mayli, terishga men usta olib kelaman. 3 uy bir ayvon dahlizi bilan zo'r uy tushadi. Hey, seni boshqalardan qayring kam? Kelinni yangi qurilgan imoratga tushirasan. Ha endi biz Choli kampirga o'zimiz o'tirgan chol devoram bo'laveradi. Dada, bu aytgan uyingizni men qurishim uchun 3 yil kerak bo'ladi-ku. Keyin pul topish yo'lini ham o'ylagin. Mayli, hozircha men boqayapman. Ertaga kelin kelsa, ikkalangni qo'shib boqamanmi? Ha? Ishlayman, dada. Ishlaysan. Bu olaxo'rjunni yelkalash oson emas. Cho'ntagingda puling bo'lsa, xotining bir piyola choyingni beminnat beradi. Bir so'm topmachi. O'sha kuni ro'zg'oringda janjal. Dada, bunaqada 4 yilda ham qura olmayman-ku uyini. Ha, uylanish senga nima? Oson bo'ptimi? Agar bu ishlarni ertaroq bitiraman desang, ixtiyoring. Agar 4 yilda bitiraman desang ham ixtiyoring. Yoki o'sha yaxshi ko'rgan qizing meni kutmaydi deb qo'rqayapsanmi? Hey, bola, yaxshi ko'rsa kutadi. Dada, siz meni ustimdan kulyapsizmi? Yo'q. Nega kulaman? Jiddiy aytyapman. Bola, sen hali nonni nanna deb yuribsan. Uylanish oson bo'ptimi? Tag'in tosh ko'tarmadan uylanarmish-a? O'rgildim. Sendaqa kuyovdan. Ha, yaxshi.